Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 26-iyul. Odatdagi migrantlar hayotida sodir bo'lgan real voqealar va migrantlarga oid yangiliklar haqida aytib o'taman. Rossiyada jinoyat uchun sudlangan chet elliklarni chiqarib yuborish rejalashtirilyapti. Rossiya prezidenti O'zbekistondan kelgan ishchilar haqida gapirdi. Bu safar politsiya tekshiruvlari Sankt-Peterburg va Chelyabinsk shaharlarida o'tkazdi. Yaqin vaqtda shu Rossiya hududidan jinoyat uchun sudlangan xorijliklarni Rossiyadan chiqarib yuborish rejalashtirilyapti. Davlat Dumasi tegishli qonun loyihasini qabul qildi. Bundan keyin shu Rossiya hududida jinoiy javobgarlikka tortilgan, muqaddam sudlangan chet el fuqarolarini qilgan jinoyatlarga qarab mamlakatdan chiqarib yuboriladi. Ko'pchilik vatandoshlarimiz Rossiya hududida shu o'zlari bilmasdan jinoyat sodir qilib qo'yishadi-ku, sudlanishadi, jarimaga tortiladi va bularda ozod qilinadi. Bunday holatda ham muqaddam sudlangan chet el fuqarolarini chiqarib yuborish rejalashtirilyapti. Ko'ramiz yaqin vaqtda bu qanday tus oladi. Mening fikrim bo'yicha bu jinoyatlarni o'rta va o'ta og'ir jinoyat turlariga qo'llansa to'g'ri bo'ladi. Ko'ramiz, arzimagan sabab bilan Rossiya hududida shu jinoiy javobgarlikka tortilish holatlari ko'p. Bu soxta hujjatlar bilan bo'lsin foydalangan yoki avtomobil boshqarish bilan bog'liq. Bu jinoyat turlari qamoqgacha bo'lmagan, ishtiroq bilan yakunlatilgan taqdirda ham kelajakda mana shunday jinoyat turlarini sodir etgan chet el fuqarolarini ham mamlakatdan chiqarib yuborish va ularga agar VNJ erib bo'lsa, ularni bekor qilish to'g'risida Davlat Dumasiga taklif kiritildi va bu ko'rib chiqib qabul qilindi. Ko'ramiz yaqin vaqtda bu qanday tus oladi. Buni birinchilardan bo'lib to'liq tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Belorussiya prezidenti O'zbekistondan kelgan ishchilar to'g'risida fikrlarini bildirdi. Belarusiyada ko'p pul topmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklarga bu ishni Rossiyada ishlashni tavsiya qildi. Ular O'zbekiston fuqarolari shu Belarusiyada go'sht, sut va boshqa qishloq xo'jalik mahsulotlarini ishlab chiqarish va vatanga yetkazib berish uchun Belarusiyga kelganligini aytib o'tdi va botdagi oylik maoshlardan shikoyat qilgan kishilarga shu mahsuldorlik qancha yuqori bo'lsa, qancha ko'p mahsulot ishlab chiqarilsa, ish haqi shuncha ko'p bo'lishi haqida aytib o'tdi. Safargi noqonuniy migrantlarni aniqlashda politsiya Sankt-Peterburgda va Chelyabinsk shaharlarida tekshiruvlar o'tkazdi. Politsiya Sankt-Peterburgning Pushkin tumanidagi Slavyanka mikrorayonida yangi turar joy majmuasida tekshiruvlar o'tkazdi va bu yerda 10 nafar noqonuniy migrantni aniqladi va bu kishilarni mamlakatdan majburiy chiqarib yubordi. Shuningdek, Chelyabinskda ham politsiya tekshiruvlar o'tkazdi. Присвои, может, я не знаю, по уголовным преступлениям, по административным. После Qo'lga olingan chet el fuqarolarini ilgari sodir etgan jinoyatlari aloqadorligi tekshirildi. Rossiya hududida jinoyatchilik, qoidabuzarlik ancha kamaygan. O'tgan yilga nisbatan bu 31% ga kamaygani rasmiylar tomonidan tan olingan. Shunga qaramasdan do'stlar, joylarda ehtiyot va ogoh bo'linglar. Hujjatlar tartibga keltiringlar. Hech qanday qoidabuzarliklarga, kamchiliklarga yo'l qo'ymanglar do'stlar. Sizlarga tayyorlagan yangiliklarim, xabarlarim shulardan iborat edi. O'ylayman, qisqa bo'lsa ham foydali, manfaatli bo'ldi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi yangiliklarda, xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.